imom zahabiyning gunohi kabiralar kitobidan o'ttiz ikkinchi gunohi kabira musulmonlarga ozor berish va haqorat qilish olloh taolo marhamat qiladi mo'min va mo'minalarga ular biror gunoh qilmasliklaridan turib ozor beradigan kimsalar ham bo'xton va ochiq gunohni o'z ustilariga olibdilar ahzob surasi ellik sakkizinchi oyat ya'ni iymon ahliga hech bir gunoh jinoyat qilmasalarda ozor beradigan kimsalar o'z ustilariga yolg'on bo'ton va ulkan gunohni yuklab olgan bo'ladilar Yani alloh taolo aytadi ey iymon keltirganlar sizlardan bo'lgan bir qavm boshqa bir mo'min qavmdan masxara qilib kulmasin ehtimol o'sha masxara qilingan qavm ulardan yaxshiroq bo'lsalar yana sizlardan bo'lgan ayollar ham boshqa mo'mina ayollar ustidan masxara qilib kulmasinlar ehtimolki o'sha masxara qilingan ayollar ulardan yaxshiroq bo'lsalar o'zlaringizni ya'ni bir birlaringizni mazax qilmanglar va bir birlaringizga -bir laqablar qo'yib olmanglar iymondan keyin fosiqlik bilan nomlanish ya'ni mo'min kishining yuqorida man qilingan fosiqona ishlar bilan om chiqarishi naqadar yomondir kimki tavba qilmasa bas ana o'shalar zolim kimsalardir hujjrot surasi o'n birinchi oyat yana kimki masxaralab kulish mazax qilish va laqab qo'yishdan tavba qilmas ekan ana o'sha kimsalar o'zlarini azobga giriftor qilganlari sababli haqiqiy zolimdirlar rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar qiyomat kunida Alloh nazdida eng yomon darajali kimsa ey odobligi, uyatsizligidan saqlanish maqsadida odamlar tark qilgan yoki odamlar o'z holiga tashlab qo'ygan kishidir muttafaqun alayh rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar musulmonga musulmonning nomusi moli va qoni haromdir taqvo shudur. musulmon birodarini haqorat qilishi kishining yomonligiga yetarli dalildir termiziy rivoyati rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar musulmon musulmonning birodaridir unga zulm qilmaydi uni tahqirlamaydi yordamsiz tashlab qo'ymaydi so'ng taqvo mana bu yerdadir deya ko'ksilariga uch marta ishora qildilar va musulmon birodarini haqorat qilishi kishining yomonligiga yetarli dalildir dedilar <laughs> muslim rivoyati abdulloh ibn mas'ud roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollalohu alayhi vasallam aytdilar musulmonni so'kish fosiqlik o'ldirish esa kufrdir muttafaqun alayh abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga falonchi ayol kechalari namoz o'qib kunduzlari ro'za tutadi biroq tili yomon qo'shninlariga behayolik bi bilan ozor beradi deyishgan edi u zot sollollohu alayhi vasallam unda yaxshilik yo'q u do'zaxda dedilar hokim rivoyati sahiy hadis boshqa bir sahih hadisda mayitlaringizning yaxshiliklarini zikr qilinglar yomonliklaridan tilingizni tiyinglar deyilgan hokim rivoyati rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar kimda kim bir kishini kofir yoki Allohning dushmani desa va u bunday bo'lmasa aytgani o'ziga qaytib tushadi muttafaqun alayh. anas roziyallohu anhu rivoyat qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar meni yuqoriga olib chiqishgach bir qavm yonidan o'tdim ularning tirnoqlari misdan bo'lib o'z yuzlari va ko'kraklarini timdilar edilar ey jabroil ular kim deb so'ragan edim ular odamlarning go'shtlarini yeydigan va nomuslariga tajovuz qiladigan kimsalardir deya javob berishdi abu dovud rivoyati fasl mo'minlarning orasiga nifoq solishdan shuningdek hayvonlarni urishtirishdan ogohlantirish xususida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar shayton arab yarim orolida o'zga namozxonlar ibodat qilishidan umidini uzdi biroq ular orasiga nifoq solishdan umidini uzgani yo'q muslim rivoyati ikki odam orasiga nifoq solish va ular o'rtasidan bir biriga ozor beradigan gaplarni tashiydigan har kimsa shayton guruhidan bo'lgan chaqimchidir eng yaramas odamdir zero payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki sizlarga eng yomon eng yaramaslaringiz kimlar ekanini xabar qilaymi ular chaqimchilik qilib yuruvchilar yor do'stlar orasini buzuvchilardir dedilar imom ahmad rivoyati rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar chaqimchilar jannatga kirmaydi muttafaqun alayh. chaqimchi odamlar orasida falonchi sen haqingda undoq dedi falonchi bundoq qildi kabi gaplarni tashuvchi kimsadir biron yomonlikdan ogohlantirish uchun yoki boshqa bir foydani ko'zlab xabar keltirish bundan mustasno jonivorlarni gic bir biriga g'ij g'ijlab urishtirish ham haromdir xo'roz qo'chqor it va boshqa birarcha jonivorlarni urishtirishdan rasululloh sollalohu alayhi vasallam qaytarganlar kim bu ishni qilsa olloh va rasuliga osiy bo'ladi shuningdek xotinini eriga qulni xo'jayinga qarshi qayrash ham harom rasululloh sollallohu alayhi vasallam ki xotinini eriga va qulni xo'jayinga qarshi aldab yo'ldan urgan kimsa bizdan emas abu dovud nasoiy ibn habbon rivoyati fasl odamlar orasini isloh etishga targ'ib qilish xususida alloh taolo marhamat qiladi ularning ko'pi maxfiy suhbatlaridan agar sadaqa berishga yo biror yaxshilik qilishga yoki odamlar o'rtasini isloh qilishga buyurgan bo'lmasalar hech qanday foyda yo'qdir kim Alloh rizosini istab bu ishlarni qilsa unga ulug' mukofot berajakmiz Nisa surasi 114 oyat Ummu habiba radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar odam farzandining har bir kalomi o'ziga ziyondir Magaram yaxshilikka buyurish yomonlikdan qaytarish yoki ollohni zikr qilish bundan mustasno termiziy ibn moja rivoyati rivoyat qilinishicha bir kishi sufiyoni savriyga yuqoridagi hadis haqida bu hadis juda ham shiddatli ekanmi deganida de, u zot olloh taoloning ularni ko'p maxfiy suhbatlarda hech qanday yaxshilik yo'q magar sadaqa berishga yo ya biron yaxshilik qilishga ya yoki odamlar orasini isloh qilishga degan kalomini eshitmaganmisan bu oyatga shu hadis monanddir deya javob berganlar hadisi sharifda aytiladiki yaxshilikni oshirib yoki yaxshi gapirib odamlar orasini isloh qiladigan kishi yolg'onchi emas buxoriy bu rivoyati ummu gulsum aytganlar uch o'rindan tashqari odamlar gapiradigan biron narsada yolg'onga ruxsat berilganini eshitmadim bu uch o'rin urush odamlar orasini isloh qilish va erning xotinga yoki xotinning eriga oilani saqlab qolish uchun gapirishda ruxsat berilgan sahiy Sa Sa ibn saad soidiy roziyallohu anhu rivoyat qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga amir ibn av qabilasi orasiga sovuqchilik tushgani xabari keldi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalari hamrohligida ular orasini isloh qilish uchun yo'lga tushdilar buxoriy rivoyati rivoyat qilinishicha namozga borish nizolashganlar orasini isloh qilish yoki musulmonlar orasida joiz qasam ichishdan ko'ra afzalroq amal yo'q yana rivoyat qilishlaricha kimda kim ikki kim, kishi orasini isloh qilib qo'ysa olloh uning ishini isloh qiladi gapirgan har bir so'zi avaziga bir qul ozod qilganlik savobini beradi va u gunohlarini kechirilgan holda qaytadi tavfiq ollohdan ey ollohim bizga lutfu marhamating ila muomala qil ey rahmlilarning rahmlisi o'zing bizni avf et